Texnologiyalarga yangicha qarash. Bu Flip 5 emas, bu shunchaki telefon emas. Bu эксклюзивный, dunyoning eng bardoshli buklanuvchi smartfoni. Buklang hamda oching. Stil siz bilan birga harakatda. Oddiy emas, bu Flip 5 texnologiyani yangicha uslubi, kichik o'lchamda va katta imkoniyatni sizga taqdim etadi. Silliq dizayn, kuchli kamera, ajoyib ekran, barchasi bitta bukilishda hal bo'ladi. Yopiq holatda ham to'liq nazoratni amalga oshira olasiz va bu ranglarini siz O'zbekistonda hali hech qaysi magazin tarafidan ko'rmagansiz. Yon taraflari ham матовый qora qilib ishlangan, эксклюзивный, jozibali smartfonlar atiga 405 dollardan qilib berishga tayyormiz. Man ayta olaman, Snapdragon 8 Gen 2 li bu eksklyuziv telefonlarni siz 450 dan ham topishingiz qiyin bunaqa ranglarini. Biz sizga arzon narxda taklif etyapmiz. Biz sizga A+, ya'ni yangisini taklif etyapmiz. Olaveringlar, baraka topasizlar.